Qanchadan bo'ldi aka novvoslar? 22dan. 22dan. Zo'r, barakasini bersin. Bo'ylari 1.10 плюс минус atrofida. 22dan. Assalomu alaykum, aziz Shukurli o'z obunachilari, bizni uzoq yaqindan muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar. Bugun biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bog'dod chorva bozoriga yetib kelganmiz. Qirqvoliyda qishlog'ida joylashgan Bog'dod chorva bozorida реальный sotilgan, sotilmagan narxlardan yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz avvalida bir donadan layk so'raymiz. Layk tugmasi mana shu joyda. 22 dan bo'ldi. Ustiga qo'yib. Ha. 22 dan uchalasi. Hafta kuniga payshanba, 4 iyun 2026 yil akalar. Sigir so'raylik. Sigir qancha bo'ldi ekan? 33,5. Bolasi nima, buqam? 10 ajin. Barakasini bersin. Bolasi 10 ajin. Bo'ylari 90 плюс минус atrofida. Yaxshi sigir ekan. Nechi pul bo'pti? Qaranglar, hurmatli obunachilar, bolasi ham katta bo'lib qoldi. Yaxshi bo'libdi sigirimiz. Sigir qancha bo'ldi? Sotilmadi. Qaytdi sigirimiz. Bo'ylari 1.20 atrofida. Qo'chqorlar nechi puldan bo'ldi aka? 83 dan. Barakasini bersin. Semiz. Sigirimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi aka sigir? Nechi pul bo'ldi? So'rashmabdi. Akamiz shopir. Navbatdagi chiqib kelyapti. Munojinimiz. Hosh tog'a, qancha bo'ldi uni? So'rashmabdi. Shopir. Shukurli o'zi aka. Buzovchamiz so'raymiz. Qancha bo'ldi ekan buzov? Qancha bo'ldi? 12 million 300 ming. Barakasini bersin. Bo'ylari 1 metr плюс. 1.5 atroflarida kelib qoladi. Munojinimiz. Sigirimiz. Qancha bo'ldi aka sigir? Qancha aka jupaga 31 a? Zo'r, barakasini bersin. Jupaga 31, rosa yemlaydigan. Bo'ylari 1.20 atrofida. Sizniki qancha bo'ldi aka? Shopir ekan. Qo'chqor nechi bo'libdi aka, qo'chqor? 7. 7 million. Barakasini bersin. Mana bu qo'chqorlarimizni so'raymiz. Qanchadan bo'ldi aka qo'chqorlar? Qancha? 11 million 400 ga baraka bo'libdi. Barakasini bersin qo'zi qo'chqorlarimiz. Xo'p, navbatdagi sigirimiz chiqib kelyapti. Aka, necha bo'ldi sigir? 22. 22. Bolasi nima ekan bolasi? Munajin. Ko'paysin ekan. Barakasini bersin. 22. Ha, sigirni oldik, 33,5 yaxshi bo'ldi. Mana bunimiz. Bolasi 22. Qancha bo'ldi aka xonasi? Narxini bilmay egasi bor. Shopar akamiz. Barakasini bersin. Novvosimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi aka novvos? 22,5. 22,5. Zo'r, barakasini bersin. 22,5, bo'ylari 1.20 плюс. Qancha bo'pti aka? 20 million 300 ming. 20 million 300. Zo'r bo'pti. Uni 20 million 300 ga. Bo'ylari 1.15 плюс минус atrofida. Yoshi ham yosh ekan, qaranglar. Munajinimiz. Hop, navbatdagi yana bola sigirimiz chiqib kelyapti. Ojdog'i qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Sigir qancha bo'ldi? 23 million 700 ming. Bolasi 10 ajin. Sigirimizni bo'ylari 1,20 plus. Yoshi ham yosh. Qancha bo'ldi aka? 23,5. Bo'g'ozmi? 5 oylik bo'g'oz, 23,5. Barakasini bersin, yaxshi bo'pti. Bo'ylari 1,20 plus. Hurmatli aka ukalar, hurmatli obunachilar, dehqonchilik mollaring bo'lsa, Telegramda Shukrullo o'z kanalimizga o'tib bemalol joylashlaring mumkin. Qancha bo'ldi aka? 21. Zo'r. 21 ga. Yaxshi bo'pti mana sigirimizning sutlari yaxshi ekan. Hop, navbatdagi mollarimiz tushib kelyapti. Qancha bo'ldi aka? 18 bo'pti mana buni ovozimiz. Arzon bo'pti. Qanchadan bo'ldi aka? 22,5 jupiga. Barakasini bersin. Bo'ylari 1,20 plus novvosimiz. Qancha bo'ldi qo'chqor? 4 million. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, tuzumsiz. Bosh davomimiz, charchamasdan. Tarvuzga o'tib oldingizmi? Ana qarang, ha, tarvuzlar dastlabkasi ham bor. Qayerda ham tarvuzlar bu? Qashqadaryomi? Tarvuzlar, ha, Qashqadaryonikki. Zo'r, gap yo'q. Buni ham furada kelyapti ota. Nechi puldan kilosi? Kilosi 3000 so'mdan. 3000 so'mdan. Narxi Zo'r. tushdi. Optim olganga 2,5 navo beramiz uyiga. 3000 oji bor 3000 tarvuzlar. Mana o'ta go'zal tarvuzlar zo'r mana. Ishlarini ham chiroyli. Endi ko'kat pishguncha tarvuz bu yoqni yuraverasizlar endi. Xalqqa xizmat mana oliy qimmat. Yashang, salomat bo'ling. Kilosi 3000 so'mdan ota. Xo'p, salomat Agar bo'ling. tiriq chiqmasa, har bittasiga ikkitadan to'lanadi. Kelaverasizlar, hoji Sog' tomon. bo'ling, sog' Xo'p, salomat bo'ling. Qanchadan bo'ldi aka? Hammasi 11,5 bo'ldi. 11,5. Zo'r. So'liqmi qo'chqormi? Uchalasi ham sog'liq. So'liqchalar. Barakasini bersin. Sigirimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi aka sigir? 20dan qaytdi. 20 dan qaytdi. Nomer aytib keting. Bolasi nima ekan aka? Novvascha. Novvoscha. Nomerni aytib ketinglar, nomerni. Ayting nomerda. 22 dan qaytdi. 91lik. 91lik. 118 50 86. Hurmatli obunachilar, mana shulardan ham yaxshi foyda bo'ladi. 2 oylik gumoni ham bor-deng. Bolasi bu qocha. Bo'ylari 1,20 ga yaqin sigirimiz. 1,15 plus. Bolasi katta bo'lib qoladi. Ro'zg'or boblardan ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqib bemalol savdosini bo'laverasizlar. Mana bu novvoschamiz teshib bo'ldi ekan. Bo'ylari 1,10 plus minus atrofida. Novvos qancha bo'libdi aka? Qancha bo'libdi aka novvos? 17. 17 million. Barakasini bersin. 17 millionga. Ketdi. Qalpa bo'lib ketdi. Novvoscha qancha bo'libdi? Qancha bo'ldi? 17 million. 17 millionga. Semizlar nechi bilan bo'ldi aka? 47 jupiga. Zo'r, barakasini bersin. 47 million bo'libdi mana bu ikkalasi. Etlari ham yaxshi, bo'ylari 1,20 kelib qoladi. Tanimaysan deyapman. 15 plus. Bunisicha sho'g'roq. Sigir qancha bo'libdi aka? 22 million. 22 million. Bo'g'ozmi qisirmi? Bo'g'oz. Navbatdagi ona bola sigirimiz chiqib kelyapti. Hozir narxini bilamiz. Sigir qancha bo'libdi aka? 40 million sotilar. 40 million sotilasiz. Necha puldan qaytdi hozir? 40 million kami bor. Bozor necha pul berdi? 40 million kami bor. Lekin Nomerni ayting aka ishqiboziga. 93lik. 93lik 730 730 19 00. 19 00. 00. 40 million kam bor deyapsiz. Bolasi bu qacha? Buqa. Birinchi tug'ishmi, ikkimi? Birinchisiga. Birinchisiga. Zo'r, barakasini bersin. 40 million baho aytishyapti. Bemalol aloqaga chiqib savdosini qilib olaverasizlar. Nechta sutga aka bu? 15 taga. 15 taga deyishyapti. Mana 350. 40 million baho aytishyapti. Yelinlari ham yaxshi. Birinchi qoringa, birinchi tug'ish. Olasi buqacha. Bog'dod chorva bozorida. Sigirimiz bo'ylari 1.20 plus. Xo'p, navbatdagi sigirimiz. Sigir qancha bo'libdi aka? Necha pul bo'ldi aka sigir? Bo'ldi deyapti. 26. Zo'r. Bolasini ovoz. Nimadan Bolasi hisob buqacha. qilganda? 26 millionga. Jo'joni. Yerga yaqin mol ekan. Barakasini bersin. Ko'chatchalarimiz chiqib kelyapti. Buqalarimiz. Necha puldan bo'ldi aka? Sakrab bo'lib ketdi, esi ham chiqib qoldi. Qo'yig'i suyug'i qancha bo'ldi bular? Qo'y suyuq bir 13,5 ga to'g'ri kelsa kerak. 13,5 ga. Zo'r, yaxshi bo'pti. Oyoq qo'llari yo'g'onlaridan 13,5 dan to'g'ri ketdi. Bo'ylari 90 plus 1 metr atrofida. Barakasini bersin. Qancha bo'pti xunoji? 13,5? 13,5 million. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.10 atrofida. Xunajinimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi aka xunajin? 14 million 400. Zo'r, barakasini bersin. 14 million 400 ga. Bo'ylari 1.20 ga kelib qoladi. 1.15 plus. Necha puldan bo'ldi aka? Qaytdi, qaytdi. Qaytdi. Barakasini bersin. Qancha bo'ldi aka? Adam 33 bo'ldi. 33 millionga. Munajinimiz ovozga o'xshaydigan. Munajin ekan, barakasini bersin. Bo'ylari 1.30 plus minus atrofida. Xo'p, navbatdagi shishga chiqdi. Yapaladi. So'radingizmi aka? So'rashmabdi. Yapaladi. Mana shved. So'rashmabdi, shopir ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, hamma chorvasiga Allohim baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'yamiz. Shunda biz kiritib borayotgan videolarni birinchilardan ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.